Nima? Eshik. Xudolar beramiz, amaki deysanmi? Yo'q, navbatni xudolarga deymiz. Assalomu alaykum, hurmatli uzoq yaqindan kelgan mehmonlar. Mezbonlar. Kechirasizlar, mana bu kechaning sababchisi mana kuyovimiz, qizimiz. Mana bu kecha qizimizni uzatarkanmiz. Mana shu yori birodar, yori do'stlarni mana shu kecha visol oqshomiga taklif qilgan ekanmiz. Rahmat, mana yetib kelib, qatnashib, ozmi ko'pmi borib tamaddi qilib, o'yin kulgi, xushchaqchaq qilib o'tkazamiz. Shuning uchun avvalambor 7 ta farzandim 8 ta bo'ldi. Meni xudoyizga so'zni berdingiz, mikrofonni menga berdingiz. Boja. Meni.